Assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, aziz narpayliklar. Umumiy o'rta ta'lim maktablarida harbiy sohaga qiziquvchi yoshlarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash maqsadida umumiy o'rta ta'lim maktablarida bir qancha ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan O'zbekiston yoshlarini vatanparvarlik ruhida tarbiyalash maqsadida har yili muntazam ravishda umumta'lim maktablarimizdagi o'quvchilar o'rtasida vatanparvarlik oyligi o'tkazib kelinmoqda. Tumandagi umumta'lim maktablar o'quvchilar o'rtasida vatanparvarlar, shunqorlar, harbiy musobaqalari hamda Amir Temur izdoshlari va Jaloliddin Manguberdi vorislari shiori ostida ko'rik tanlovlari o'tkazib kelinmoqda. Umumiy o'rta ta'lim maktablarida tashkil etilgan yosh qutqaruvchilar ko'ngillilar klublari o'rtasida musobaqalar o'tkazilib, bu o'z navbatida o'quvchi yoshlarimizni favqulodda vaziyatlarda qilish kerak bo'lgan ishlarni mana shu ko'rik tanlov orqali muntazam o'rgatib kelinmoqda. O'quvchi yoshlarni harbiy sohaga qiziqtirish maqsadida harbiy qismlarga sayohatlar uyushtirilib, u yerdagi jangovar texnikalar va qurollar, aslahalar o'quvchi yoshlarga namoyish etib borilmoqda. Tajribali chaqiruvga qadar boshlang'ich tayyorgarlik rahbarlaridan iborat guruh tuzilib, umumiy o'rta ta'lim maktablarida mahorat darslari o'tkazib kelinmoqda. Tuman Milliy gvardiya xodimlari umumta'lim maktablarida komandan o'q otish bo'yicha mashg'ulotlar hamda o'zlarining harbiy chiqishlarini namoyish etib kelmoqda. Bundan tashqari, maktablarda dars jarayonlariga nafaqadagi harbiylar hamda umumiy o'rta ta'lim maktablarini bitirib, oliy harbiy bilim yurtlariga o'qishga kirgan kursantlar taklif qilinib, harbiylik kasbi sharafi kasb ekanligi to'g'risida dars suhbatlari o'tkazib borilmoqda. Qisqacha qilib aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda tumanimizdagi umumiy o'rta ta'lim maktab o'quvchilarining yuqori sinf o'quvchilari o'rtasida harbiy sohaga qiziqish, vatanparvarlik ruhida ularni muntazam shu ongiga singdirib borish maqsadida hozirgi kunda tumanimizda ishlar tizimli yo'lga qo'yildi. Sizlarga qisqacha mazkur mavzu yuzasidan yetkazmoqchi bo'lgan axborotlarimiz shu. E'tiboringizga katta rahmat. Sog' salomat bo'lingiz.